Tutadg'u bilik. Yeyishni bilmasang, uni oladi. Turoqsiz baxtga erishsang, uni nihoyat mahkam tut. Agar mahkam saqlamasang, ishonginki qaytib ketadi. Baxtiyor kishi ehtiyotkor bo'lishi lozim. Barliq noloyiq ishlardan yiroqlashishi kerak. O'zi pok bo'lishi, to'g'ri yo'lda menishi lozim. Buning beg'i shundoq, buni bilish kerak. Aligning oyat oldig'i savoli. Alig aytdi: "Nuqson va fazilatingni tushundim. Sening bu oyat oldi degan eting nima demakdir? Uning ma'nosi nima? Menga aytib ber. Uni bilay, tushunay, sana ishinay." Oyat oldining Aligga javobi. Oyat oldi aytdi: "Mening etimni va mijozimni donolar oyga o'xshatadi. Oy tug'sa, dastlabda bak kichik tug'adi. Kun sari cho'ng'ayib yuqori ko'tariladi. Oy to'lin bo'lib bo'lsa, dunyoni yoritadi. Dunyo xalqi uningdan yo'riqlik oladi. Oy to'lib egizga ko'tarilsa, u yana kemiyishga boshlaydi. Chiroy husni ketadi. Yo'riqligi aziyib, oxiri yo'qaydi. Qayta tug'adi. Har kechasi oz-ozdan yana to'ladi. Men o'zimni shuningga o'xshayman. Ba'zan bor bo'laman-u, ba'zan yo'q bo'laman. Men har qancha zaif kishiga yuzlansam, kesib aytamanki, uning husni bag'an siri go'zallashadi. U beyib ulg'aysa, donqi yeyilsa, uningdan ketaman, uningmi shuhrat inovati ketadi. Yana uning yiqqan mol dunyosi chechiladi. Uning taq turqi yana qayta burunqidek bo'lib qoladi. Buningga taqlidan shoirning bir so'zi borki, shoirning bu so'zi bilimsizning ko'zidir. Kishiga baxt keladi, nomi shuhratlik bo'ladi. Xuddi yangi oydek nuri ortib, oxir to'ladi. Davlat turoqsiz, talva, uningga ko'ngil bog'lama. Davlat to'lin oydek qayta kichiklaydi. Sana etimning yana bir ma'nosini aytay. Uni anglagin. Buningda menga ishongin. Bu oyning o'rni o'yi o'zgarib turdi. O'zgarib turg'ashqa har nima qilsangmi o'rinsiz qoladi. Oyning burchi saratondir. Bu o'y aylanadi. O'yi aylanadi ham o'zi cho'gilaydi. Bu oy qaysi o'yga kirsa tezda chiqadi. Tez chiqmoq uchun yotgan yerini bosadi. Qara, men o'zimni shuningga o'xshayman. Qiliqim ba'zida to'vallash, ba'zida yuqori o'rlash. Keliman, ketaman, hammadan burun yuraman. Dunyoni kezaman, mening turoqliq o'rnim yo'q. Qiliqlarimning ma'nosi shundoq bo'lgani uchun donishmandlar nozik ma'nilik qilib, etimni oy to'ldi deb atadi. Shundoq. Men davlat bo'lsam-mu, nuqsonim va fazilatimni, kesilim ham uning davosini aytib berdim. So'zni ochiq so'zladim, endi menga ishon. Tashlayman desang tashla, tutaman desang tut. Aligning oyat oldig'i javobi. Alig aytdi: "Barcha so'zingni angladim. So'zlaring dilni yoritdi. O'zingni yarading. Sendek bir kishini orzu qilgan edim. Ey arla sardori, Xudo orzuyimni berdi. Xudo kimning orzu tilakini bersa, uningga javoban shukr qilgulik. Bugundan boshlab men tinmasdan, erinmasdan buning shukrini qilishim kerak. Bizga kitob qoldirib dunyodan o'tgan olim, aqil kishining nima deganligini angla. Ey ne'matga ega bo'g'ichi azamat, shukr qil. Shukr qilsang, Xudo ne'matni oshiradi. Ne'matga ega bo'g'ichi o'zini unutib qoladi. Buningga shukr qilsa, ne'mat yuz o'rmaydi. Az yaxshilik uchun nihoyatda ko'p shukr qil. Erishgan ne'mating ko'p bo'lsa, uning qadrini bil. Shukr qilsang, bir ne'mat 10 bo'ladi. Bir 10 bo'lib, o'yga mol dunyo to'ladi. Ali oy to'ldini olqishladi
ve keç gündüz bana karışıp dur dedi. Nurgun mal dünya mülk bädi, köp maqtıdı. Qadrledi, köp altın kömüş bädi. Alik onunğa hemme işlerini sözlep bädi. Hemme işte onundan akıl ve bilim talep kıldı. Ayet oldu mu, bu qadr qimmatga erişip, chin haqiqiy sodiqlik bilan xizmat qildi. Ali uni yana bir muddat sinab yurdi. Erishgan bu odami hammadan mukammal ekanligini bildi. On yettinci. Kun to'g'di Ali oy to'ldig'i adolat sifatlarini aytdi. Ali bir kuni o'zi yolg'iz o'ltirib, uyini xoli qildi, xiyolga cho'mdi. U oy to'ldini chaqirdi. Huzuriga yo'l berdi. Oy to'ldi kirdi va qo'l qo'shtirdi. U Alining qarshisida tik turdi. Ali xeyli vaqtgacha gap qilmay turdi. Ali uningga qarab ko'zi bilan imledi. İşaret bilan "Kel, o'ltir" dedi. Oy to'ldi, asta ehtiyot bilan o'ltirdi. Ko'zini yaga tikdi, ko'ngli yo'ridi. Yoshirincha ko'z qiri bilan Aliga qarab ko'rdi. Ali qosh qopiqini turgan chiroyi surlik edi. U kumush kurs qo'yib ustida o'ltiratdi. Bu kursning putlari 3 ochmoq edi. Ali qo'lida cho'ng bir pichoq tutgan edi. Sol tarafida zahar, o'ng tarafida shakar turardi. Oy to'ldi, uni ko'rib rostila qattiq qo'rqdi va cho'nqur nafas oldi. Alining oy to'ldig'i savoli. Bir oz turgandan keyin Ali beshini ko'tardi va oy to'ldig'i aytdi: "Tilingni tavrat. Meni bu yerda mo'shundoq yolg'iz ko'rib turib, nima uchun kekashdak so'zlamay turasan?" Oy to'ldining Aliga javobi. Oy to'ldi aytdi: "Ay, davlatman Ali. So'zlash uchun menda jur'at yo'q. Bugun sening mijoz harakatingni boshqacha ko'ryapman. Shuning uchun ayminayapman, ay dana." Ro'shan bilimli kishi xalqqa shundoq nasihat qilgan. G'azablangan chaqda baglarga yaqin borma. Bilimlik donishmand texmi yaxshi aytgan. G'azablangan chaqda baglar o't va zahar bo'ladi. Agar baglar qahriga kelib g'azablik bo'lgan bo'lsa, uningga yaqin turma, ey xushbi'il kishi. Baglar g'azabi kelib qahrlangan bo'lsa, uningdan yiroq tur, ziyni tegidi. Buningga taqlidan mundoq bir so'z bor. Buni esingda tut, o'zingni yaxshi ko'zat. Qahri kelgan chaqda baglarga yaqin borma. Yaqin boradi ekansan, qadrsiz bo'lishing aniq. Qara, baglar go'yo arslonga o'xshaydi. Qahri kelsa, bosh kesadi, ey bilimi ro'shan kishi. Alining oy to'ldig'i savoli. Ali dedi: "Qani menga o'z so'zlaringni ayt. Hozir nimaga tingirqab qolding?" Oy to'ldining Aliga javobi. Oy to'ldi dediki: "Mening tanqog'inim sen o'ltirgan kumush kursi nima demakdir? Sening o'ltirguning qandoq kursi u? Buning ma'nosini uqay, menga aytib ber. Ikkinchidan, qo'lingdagi nima pichoq bu? Bunimi men to'liq bilishim kerak. Uchinchidan, nima uchun o'ng tarafingda shakar, so'l tarafingda zahar turadi? Ma'nosi nima? Sapsasam g'azablik turasan. Buni ko'rdimda aqlimni yo'qotdim. Seni bu holda ko'rgandan keyin ayminib, eg'iz echib murojaat qilolmadim."
18. Kun tug'di Ali oy to'ldig'i adolat sifatlarining qandoqligini aytdi. Ali aytdi: "So'zlaringni aniq tushundim. Bularni yeshib so'zimni aytay. Men seni dastlabki kuni chaqirdim. Shu kuni hurmat ko'rsatib o'rin berdim. Ashu ajoyib ishlarni menga ko'rsatib, meni qahrlantirding, ammo o'zing mahkam turding. Buni ko'rib g'azablansam, toptani qilding. Buningga sabr qildim, yana chiroyingni turding. Sen menga men baxtman, meni bilib ol. Sana uqtirib bundoq qildim, buni uqib ol deding. Nima uchun undoq qilganingni ayrim izohlab berding. Men hamma narsani ochiq tushundim. Shu chaqda o'zringni qabul ko'rib kechirdim. Ondan fazilatingga yarasha seni qadrladim. Bugun men o'z mijozim va barcha fazilatlarimni sana ko'rsatdim. Qarag'in, men adolat va qonunman. Qonunimning sifatlari munulardir, diqqat qil. Qara, o'zim ustida o'ltirgan bu kursining 3 puti bor, ey dilimning huzuri. 3 putliq narsaning hammasi qanqaymaydi. 3 puti tuz tursa qimirlamaydi. Agar 3 putun birasi egilib ketsa, qolgan ikkisimi qing'iydi, kishi yiqiladi. 3 putliq narsaning hammasi to'g'ri tuz bo'ladi. Agar 4 putliq bo'lsa, qara, biri agri bo'ladi. Qaysi narsa tuz bo'lsa, hamma yeri uz bo'ladi. Barliq uz narsaga sepsasang, qilmishimi tuz bo'ladi. Qaysi narsa qing'aysa, u agri bo'ladi. Agri narsalarning hammasi yomonning uruqi bo'ladi. Har qanday tuz narsa pukilsa, tik turmay yiqiladi. Qaysi narsa to'g'ri bo'lsa, yiqilmay mazmut turadi. Qara, mening odatimmi egilmas, to'g'ridir. Agar to'g'rilik egilsa, qiyomat bo'ladi. Men ishlarni to'g'rilik bilan hal qilaman. Kishilarni bag toifasidan, qul toifasidan deb ayirmayman. Qo'limdagi bu xanjar pichoq kesadigan, pichadigan qoraldir, ey qudratli kishi. Men ishlarni pichoqdek kesaman, pichaman. Da'vo qilg'uvchilarning ishini uzartmayman. Shikar zo'rliqqa uchrab ishkimga kelib mendan adolat tilagan kishi uchundir. U kishi shikardek lazzat bilan qaytadi. So'yinch tepib chiroyi echiladi. Zahar o'tini o'zi zo'ravon, haqiqatan tazgan kishilar ichidi. Ular janjallashib menga kelsa, men adolat bilan hukm qilsam, zahar ichgandek azoblanganligini ko'raman. Qopiqimning turilganligi suturlik bo'lishim, yuz xotira qilmaslikim oldimga kelgan zo'ravonlar uchundir. Mayli o'g'lim bo'lsin yoki yaqinim tonishim bo'lsin, mayli yo'lovchi, o'tkinchi yoki mehmon bo'lsin, qonun oldida har ikkilisi men uchun birdek. Hukm qilganda hech biri menda farq topolmaydi. Qara, baylikning uli haq adolatdir. Baglar odil bo'lsa, hayotda halovat bo'ladi. Aqlli kishi buningga taqlid qilib shundoq so'z aytgan. Kimki aqlning so'zini esida tutsa, ishi o'ngishli bo'ladi. Baylikning uli adolat ustiga qurilgandir. Baglikning yiltizi adolat yo'lidir. Bag elga qonun yurgizsa, u adil bo'lsa, istagan orzu tilaklariga erishalaydi. Oy to'ldining alayka suoli. Oy to'ldi, yana aytdi: "Ey davlatlik Ali, nima uchun Aligning eti kun tug'di bo'ldi?" Aligning oy to'ldig'i javobi: Ali aytdi: "Olim mening adolatlarimni ko'rib, kunga taqlid qilib bu otni qo'ydi. Kunga qarag'in, kamaymaydi, faqat to'lin bo'lib turadi. Yo'riqligi doim o'xshashli kuchlikdir. Mening qiliqlarimmi uningga o'xshaydi. Adolat bilan to'lib turadi, o'ksib qolmaydi. Ikkinchidan, kun chiqsa jahon yo'riydi. Yo'riqligini barcha xalqqa yetkazadi-yu, o'zi o'chmaydi. Mening qonuniyatim shundoq, o'zim yo'qolmayman. Odatim va so'zlarim barcha xalq uchun birdekdir.
Üçüncüdün gün çıksa yerga issiqlik beradi. Yerda rengarang gül çiçek echiladi. Mening qonunim qaysi elga yetib borsa, u el qoramtoshliq yer bo'lsa-mu obodlashadi. Chiqqan kun yaxshi yoki yomon demaydi. Hammaga birdek yo'riqlik beradi, o'ksib qolmaydi. Meningmi odatim aniq shundoqdir. Mendan hammaga barobar o'lish tegadi. Yana kelib kunning burchi turg'un bo'ladi. Turg'un deganim uning asosi mustahkam deganimdir. Kun burchi arslan. Bu burch tavranmaydi. O'rnidan tavramaganligi uchun o'yi buzilmaydi. Mening odatlarimga baq, doim bir xildir. Yo'riqlik berishda hargiz o'zgarmayman. Oytoldining alayki suoli. Oytoldi aytdi: "Ey davlatman Ali, jahonda el so'ra noming yeyilsin. Men bu uzun yo'l yurib, mushaqqat chekib, yerib charchab oldinga keldim. Bundaq odating, fazilating borligi uchun kuchlik orzu qilib, sening xizmatingga keldim. Menga aytqin, qanday xizmat qilay? So'yinadigan ishing nima bo'lsa shuni qilay. Xizmat bagning talabiga loyiq bo'lmasa, qancha mushaqqat chekkan bilanmi xizmati yaramaydi. Xizmat bilan yuksalgan, baxtga erishgan elining dangdor odami nima deydi? Angla. Agar xizmatkor begiga xizmat qiladi ekan, baglarni rozi qilish yo'lini qattiq tutishi kerak. Baglar ro'yi bo'yicha xizmat qil. Xizmatidan bag rozi bo'lsa, baxt eshigini ochadi. Xizmatchi xizmat qilishni bilsa, to'rga chiqadi. Xizmat qilishni bilmasa, to'rdan pagog'i tushadi. Xizmatchi begini noiti so'yindirsa, bu qul uchun qadr-qimmatning yo'li ochiladi. Aligning oy to'ldig'i javobi. Alig aytdi: "Endi men so'zlaringni tushandim. Mening shodligimni tila, o'zingga qattiq ehtiyot qil. Men sana yaramsizlarni aytay. Yaramsizlarga yaqinlashma, pak yurgin. O'zim yoqtirmaydigan narsalarning biri yolg'onchilikdir. Uningdan qolsa zo'ravonlik qilganlardir. Tabiati oshko'z, o'zi ishda ham bo'lganlar, mijozi oldirang'u, ko'zlari hayosiz bo'lganlar, ish ustida qahrlangan, g'azablanganlar, bekor talab, haroqkash va qo'li agri bo'lganlar. Bu xil kishilar menga yaramaydi. Buni amri sana ochiq oshkora aytib berdim. Sen menga munosib holda yarashni xohlasang, bu bir qancha narsadan o'zingni yiroq tut, ey shuhratli kishi. Shundoq qilsang, kundan kunga menga yaqinroq bo'lasan. Mening sana bo'lgan hurmatim, iltifotim oshadi." Oytoldining alayki savoli. Oytoldi dedi: "Bularni angladim. Yana bir so'zim bor, unimi aytib ber. Yaxshilik qandoq bo'ladi? Nimaga o'xshaydi? Yaxshining mijoz xulqi qaysi tariqada bo'ladi?" Aligning oytoldiga javobi. Alig aytdi: "Yaxshining mijoz xulqi foydali bo'ladi. Xalqi manfaati tegidi. Xalqi hamisha ko'p yaxshilik qiladi. Kishidan shuhrat tilamaydi, minnat qilmaydi. O'z foydasini ko'zlamay, kishilarga foyda keltiradi. Bu foydasi uchun badal talab qilmaydi." Oytoldining alayki savoli. Oytoldi yana aytdi: "Bu so'zlarni tushandim. Yana bir tilakimni sendan so'rayman. Menga to'g'riliq haqida so'zlab bergin. İnsanning hayotini yo'ritadigan to'g'riliq qandoq bo'ladi? Nimani to'g'ri yo'l deb ataydi? To'g'riliqning uli qandoq bo'ladi?" Aligning oytoldig'i javobi. Alig aytdi: "Qara, to'g'ri erning tili bilan dili birdek bo'ladi. Ichi teshidek va teshi ishidek bo'ladi. Chin va to'g'ri kishi ana shundoq bo'ladi. Yurakini olqiniga elib, insonlar oldida uyalmasdan yuralaydigan bo'lsin. Baxtli bo'lib, yuksilish uchun kishiga to'g'riliq zarur. Ishonginki, to'g'riliq kishilikning nomidir. Odam qiz nodir emas, balki kishilik qisdir. İnsanlar az emas, balki to'g'riliq ozdir. Buningga taqlidan
shoir ushbu so'zni aytgan. Endi sana so'zladim, senmi ko'gin? Minib yurgan inson nihoyat ko'pdir. To'g'ri, chin va haq odam men uchun nihoyat aziz. Kishi qadrlik emas, balki kishilik qadrlikdir. Aql idrok to'g'ri, chin kishilarni maqtaydi. Aytoldining alayka savoli. Aytoldi yana aytdi. Davlatman alay, menga amdi bu so'zning sirini ichib ber. Yaxshi kishilarning yomon bo'lishi mumkinmi? Yomonlarmi bir kuni yaxshilarga agishami? Aligning aytoldiga javobi. Alik aytdi. Yaxshilar ikki turlik bo'ladi. Buning biri haqiqiy holda yaxshilik yo'lini tutadi. Biri onidan tug'ilibli yaxshi bo'ladi. U to'g'ri va durust hayot kechiradi. Qara. Yana biri taqlid yo'li bilan yaxshi bo'lganlar. Ular yomonga qaytilsa yomonlik qiladi. Yomonlarmi ikki turlik bo'ladi. Bularning har ikkisini o'xshash yomon hisoblama. Bulardan biri tug'mi yomonlardir. Bunday kishi o'lmigacha kiri tozalanmaydi. Yana biri taqlid yo'li bilan yomon bo'lganlar. Bularning do'stlari yaxshi bo'lsa, umi yaxshi yo'lga mangadi. Tug'mi yaxshidan doim yaxshilik keladi. Jahon xalqi uningdan foyda oladi. Tug'mi yomon bo'lsa, uningga davo yo'q. U dunyo uchun balo va xalq uchun jutdir. Buningga taqlidan aytilgan bir turkcha masal borki, buni angla va tushunib o'zlashtirgin. Yaxshi odat oq sut bilan kirgan bo'lsa, bundaq kishi o'lganga qadar o'z odatini o'zgartmaydi. Kishining tabiati bilan qo'shilib yaratilgan qiliq o'lim buzmagacha hargiz buzilmaydi. Onaning qornida paydo bo'lgan mijoz va odat bo'z yer qetig'i kirgandila ketadi, ay dona. Agar yaxshiga bir yomon yo'ldosh bo'lsa, uning qilmishlari yomonnikiga o'xshash yomon bo'ladi. Yomon yaxshi bilan birga qetilib yursa, barliq yaxshiliklarga yetmak uchun mash'alga erishadi. Qara, yana bir sabab shuki, yaxshi bilan yomon yiqilish tufaylidan yo'lini to'g'rilab oladi. Begi yaxshi bo'lsa, barcha xalq tartiblik, qiliqlari yaxshi, xuy-payli go'zal bo'ladi. Baglar yaxshi kishini o'ziga yaqin tutsa, yomonlarmi yaxshi ish qiladigan bo'ladi. Yomonlar baglarga yaqin bo'lsa, eldi yomonlarning qo'li uzrab ketadi. Yomonlar bosh ko'tarsa, yaxshilar yo'qoladi. Yaxshilar hukmron bo'lsa, yomonlar oradan ketadi. Agar baglar baxt belgisi sifatida yaxshi bo'ladi ekan, butun xalqmi shubhasiz yaxshi bo'ladi. Agar baglar o'zi yomon bo'lsalar, u elda yomonlarning yuzida shodlik jilva qilmaydi. Baglar begi bir yaxshi qonun turg'izganki, yomon uchun eng yaxshi chora jazo va zindondir. Agar xalqning boshchisi yaxshi bo'lsa, uning barliq xizmatchilari yaxshi bo'ladi. Agar baglarning o'zlari yaxshi bo'lsa, butun xalqi beyidi, dunyo tuziladi. Aytoldining alayki savoli. Aytoldi yana shundoq dedi. Bularni tushundim. Ali bu so'zlarni nihoyat to'g'ri aytdi. Bu yaxshiliklarni kishi yaxshi deb biladi. Foydali bo'lg'ini uchun shundoq qilishni xohlaydi. Uni butun inson so'yidi, xohlaydi, orzu qiladi. Uni istaganlar uning qandoq erishidi? Alining aytoldiga javobi. Ali aytdi. Yaxshilik esil narsadir. Esil narsani doim esil kishilar xohlaydi. Qaysi narsa esil, nodir va qadrlik bo'lsa, uni amalga oshirish barcha kishiga eg'ir tushadi. Yomonlik va uni qilg'uvchilar qadrsizdir. Yovuz ishmo qadrsizdir. U yomonlikqa ep boradi.